Haydovchi avtomobil haydab ketayotganda qanday hollarda xavfsizlik kamarini taqmasa jarimaga tortilmaydi? Kelinglar, oldin rement taqmasdan mashina haydagan shoferlarga qancha jarima solinishi haqida bilib olamiz. Tartibga ko'ra, shofyor avtomobil boshqaruvi vaqtida rement taqmasa, shuningdek mototsikl va moped haydovchilari shlem taqmasa, bazaviy hisoblash miqdorining yarim barobari miqdorida jarimaga tortiladi. Vazirlar Mahkamasining 2015 yil 24 dekabrdagi 370 son qaroriga ko'ra, quyidagi hollarda rement taqmaslikka ruxsat bor. Mashina haydashni o'rganuvchi va o'rgatuvchi instruktor dars mashg'ulotlari paytida homilador va rement taqishi sog'lig'iga ta'siri bor haydovchilar shifokor xulosasi asosida, haydovchi zadniga urib ketayotganda, haydovchi mahallalar va domlar orasida harakatlanayotganda, bu toifadagi haydovchilar rement taqmasa jarimaga tortilmaydi. Lekin rement taqib yurish sizni har xil ko'ngilsiz holatlardan asraydi. Shu sababli xavfsizligingizga e'tibor bo'ling. O'zingiz va o'zgalarning hayotini ehtiyot qiling.